Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Bugun biz sizlar bilan Chigap programmasidan ro'yxatdan o'tishni o'rganamiz. Albatta, ko'pchiligimizni do'stlarimiz yoki tanishlarimiz boshqa davlatlardan arzon qo'ng'iroq qilish uchun shu dasturdan foydalanishadi va ko'pchiliklari qanday ro'yxatdan o'tish kerakligini bilishmaydi. Bu videoda biz sizga qanday ro'yxatdan o'tishni ko'rsatib o'tamiz. Albatta, bu programmani Play Marketdan yuklab olasiz. Demak, ishni boshlaymiz. Tugmasini bosamiz va bu yerga o'zimizni telefon raqamimizni terishimiz kerak. Albatta, birinchi navbatda registratsiya bo'limini tanlaymiz va tugmasini bosamiz. Do'stlar, albatta ko'rib turganingizdek raqamni kiritib o'tamiz va pastdagi shart amin programma shartlariga rozi bo'lamiz va gallishni qo'yamiz va sms tugmasini bosamiz. Ya'ni bizni telefon raqamimizga 5 minut davomida kod jo'natish kerak bo'ladi. Mana do'stlar, bizni telefonimizga parol keldi. Albatta, SMS tarzida parol keladi. Shu parolni siz bu yerga kiritishingiz shart hisoblanadi. Va potvrdit', ya'ni tasdiqlash tugmasini bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek, hozir programmaga ulanmoqda. Mana do'stlar, ro'yxatdan ham o'tib oldik. Do'stlar, bu yerdan biror bir nomimizni yozib qo'yishimiz mumkin. Mana bu qalamchani tanlaymiz va bu yerga o'zingizni nomingizni kiritishingiz mumkin va saqlan tugmasini bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek nomimiz o'zgardi va bu yerda nastroyka bo'limi mavjud. Nastroyka kiramiz. Bu yerda tilni o'zgartirishingiz mumkin va parolni ham o'zgartirish imkoniyati bor. Mana izmik parol deb yozilgan va bu yerdan siz o'z balansingizni, ya'ni hisobingizda qancha pul borligini ham ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bu yerda preverka balans tugmasini bossangiz, sizga ya'ni qancha pulingiz borligini ko'rsatib o'tadi, lekin hozir bizni hisobimizda mablag' yoki internet suvi sababli ko'rsata olmadi. Keyingi bo'limlardan tanishtirib o'taman. Bu yerda o'zingizga kerak bo'lgan raqamni terasiz va besplatni vizit tugmasini bosasiz. Keyin siz bilan odamdan aloqaga chiqishi mumkin va yuqorida sapshina bo'limi mavjud. Bu yerdan siz biror kimga sapshina yuborishingiz mumkin. Agarda chigapi bo'lsa, shu chigap orqali sapshina orqali ham gaplashish imkoniyati mavjud va keyingi eng oxirgi kontakt, ya'ni bu yerdagi kontaktlarda kimni chigap bo'lsa, bu yerda o'sha chigap aznachoga chiqib turadi. Bu yerdan mana ikkinchi qismdagi chigap bo'limini tanlashingiz kerak bo'ladi. Va bu yerda kimni chigap bo'lsa, patvorni ko'rsatib beradi. Va nastroyka bo'limini ko'rib turganingizdek sozlab olasiz, o'zingiz tushunarli tilda, masalan bu yerda asosan 3 ta yazik, ya'ni 3 til mavjud: tojik tili, rus tili va ingliz tili. Agar sizga tojik tili osonroq bo'lsa, 3 tilni tanlaysiz. Agarda chigapga o'z login parolingiz bilan kirmoqchi bo'lsangiz, mana bu yuqorida qaysi raqamga registratsiya qilgan bo'lsangiz shuni yozasiz va pastga esa parol, ya'ni registratsiya qilayotgan vaqtda telefonimizga parol keladi. Shu parolni shu yerga yozib Waiting tugmasini bossak, ana o'z chigapimizga kiradi. Tanlaysiz
Agar videolarimiz sizga yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmang do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling.